Ishni oldi er yo'q Toshkentda, bugun yakshanba, aldirmay ko'ring. Alsang mana bir tarafi to'nglaydi, bir tarafi muzlaydi. Mau yangi. Ha, zavodni bizga ketdi. 1,5 ming ko'y. Ha. Andan keyin men bir tal kontiyoga, bu yangi, yep yangi, cho'ng bir pe 850 ko'y, machiroqlar 30 ko'y, jim 15 ko'y, machiroqlar 80 ko'y. Manda o'rindiqlar o'rindiqni olmasangiz 60 ko'ydan beramiz. Jo'z bilan ba. Ha, yumaloq jo'za, bir jo'za 6 ta o'rindiq 600 ko'y. Ha, aynan ma sapalar tunagin yo'llagan sapalar shu. Bu sapalarniki uzunligi 1 metr 40. Nimasini agmisini o'ng qo'l qilsangiz bo'ladi, so'l qo'l qilsangiz bo'ladi. Yanala 350 ko'y o'zingiz akitsiz do'kon oldida bor, ha. Aynan keyin bu yerda lanfanchi bor. Yo'g'on lanfanchi. Ha, minglik ko'y. Mava yugang. Ma 80 ko'y, ma 150 ko'y. Aynan keyin ma sapa 1 metr 80 lik sapa 180 ko'y. Hamma navasangiz, ha. Bunlardan 7 6 olsa 12 tal var. Jo'zlab pilab olma desangiz 500 ko'y. 1 metr 80 lik sapadan 2 tal, 1 metr 60 jo'zdan 1 tal. Ma ichidagi ko'rsatgan langsan yangisida ma konisidan bir var. Bu 1000 ko'y. Arshos 1000 ko'y. Ha, yangisi 1,5 ming ko'y. Ananikin aniki 1 yil boshini var yanginiki, ha. Ha, men yana mandaq narsalar var. Ma jozlar 150 ko'y. Mana yumaloq jozlar var. Ha, bu jozlar olsangiz bu qo'go'jasi o'tirda tushugi var. 300 ko'y. Aynan kelgan miyada bir tal bingi var. 1 metr 80 lik bu arshu ichini pak yuvib tozalab qo'ydik. Bu 700 ko'y. Ikkita miyada chin taqslar oladi. Endi bir ko'ydan, ikki ko'ydan hammasi akasiz. Mushlar narsalar var. O'rnimiz Shixoli kompleksning keyinda. Yana aynan kelgan shahar ichida hozir gazlik uchoq bilan o'tin qo'yadigan yo'qni o'tib, to'rt uchoqni tavsiya qilyotdi. Shunga 20 kilovatlik qo'sh uchoq bitta sushligan 3 ga aniq 3 tushlik to'rt uchoqni ishkani oldiga akaldirib beramiz. 3,5 ming ko'y qo'lingiz tegadi, ha. Turpanda 4000 ko'y, 5000 ko'y. Har xil baholar anglayapmiz. Endi keyin birisi arshosni 5000 ko'y olgan gapini qilgan. Man yangisini 2 yil boshini bilan 20 kilovat 3 tasimliq 3,5 ming ko'yga qo'lingiz akaldirib beraman.